Vrachimizga nima sababdan tashrif buyuradi? Diagnozni aniq etadilar, aniq javob beradilar hamma savollarimga и ortiqcha dori-darmon yozmaydi. Shu o'g'lim umumiy sog'lig'ini har doim nazoratda ushlashni xohlayman. O'g'limda asosan allergiyasi bor. Shu allergiyasi bo'yicha tez kelib turaman. Tez shamolliydi. Boshqa vrachlardan ajralib turuvchi qanaqa xususiyatlari bor deb o'ylaysiz? Kam dori yozishlari. Boshqa doktorlar birinchi antibiotik qo'yishadi. Burada unaqa emas. O'shaning uchun ham burga kelaman. Men birinchi farzand emas, uchinchi farzandim. 2-3 xil pediatrlarni ko'rganman. Bularga doimiy qatnashimning sababi har doim punktualniy yondashadilar. Chunki nafaqat bolani, onani ham o'sha bolani sog'lig'i uchun o'sha dietalarni to'g'ri ushlashga aytib beradilar deb. Antibiotik yozmaydilar. Tashxislar bo'yicha doim yaxshi samara topaman. Zaps bilan qabul qilishlari sizga ma'qulmi? Ma'qul. Kelsak har doim o'sha vaqtida, misol uchun aytgan vaqtlarga kelsak, o'sha vaqtda oladi. Unaqa uzoq kutmaymiz. Albatta ma'qul. Bu yerda navbat kutib, soatlar navbat kutib o'tirgandan shu vaqtida soatlab kelgani yaxshi deb o'ylayman. Ha, ma'qul. O'z vaqtida kelamiz, vaqt soatida kiramiz. Ya'ni pediatrimizga 10 balli sistemada ball berilganda siz necha ball bergan bo'lardingiz? Ball bergan bo'lardim. Albatta 10 ball bergan bo'lardim. 10 ball bergan bo'lardim.